Akmal aka, qayerdasiz? Akmal akani chiqarib yuboring, bitta 11-17 Pro Max beraman deb. Aka, qani? Ты стал настоящим Тайсоном из-за этого нокаута. Очень аккуратно разговариваем, да? Аккуратно. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Qarachisi, bu jangga unday ko'p shug'ullanmadim. 10 kun shug'ullandim, yana chiqdim. Bilasizlar-ku, Jaydarimiz onasi ketman chopib, jirbillagan bolada o'zi Jaydarchasiga urishamiz. Mana shu butun O'zbekiston qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat. Mana shuncha inson kelib, rahmat. Ichki ishlarimizga rahmat kattakon. Ichki ishlar bor, vatan tinch. Hokim bo'larimizga rahmat, prezidentimizga rahmat. Mana bu chempion rapjim. Ilat Homiyga rahmat. Chempion rapsga rahmat. Otajon, onajon, ko'rib turibsizlar, men alhamdulillah g'alaba qildim, sizlarni deb udaladim. Qachon uylanasın? Nasib bo'lsa, mana shu 2026 uylanaman. Nasib. To'xtanglar, yana bitta gapim bor. Mana shu jangimda Tayson tog'alaring aytdiki, qanaqa bunaqa yengib qo'yishim mumkin dedi. Bitta inson juda ham katta sababchi bo'ldi, motivatsiya bo'ldi. Xatombek Boynazarov akaga rahmat. Hozir Shakaning qo'lni aytganini qildim, bittada yengdim. Nasib bo'lsa, Xatombek Boynazarovning akaning qo'lida shogirdlikka tushaman. Ko'rasizlar, Kamil karatini ham uraman. Revanchda ko'p Kamil karate kelyapman. Nasib 3 oydan keyin girin qilamiz. Jasurbek Tayson Shurayev!